Biroz avval siz bu yerdagi chiqishingizda O'zbekiston qayerga qarab ketayotganini yaxshi biladi degan gapni aytdingiz. Vaqti vaqti bilan eshitib qolamiz, o'qib qolamiz, ya'ni islohotlarga qarshi qanaqadir islohotdan sabotaj qilayotgan qanaqadir kuchlar yoki demak tuzilmalar borligi haqida. Mamlakat rahbariyati ichkarisida demakki islohotlar borasida yakdillik bormi? Avvalambor, har bitta islohot bu hech qachon oson chekadigan bir jarayon emas. Hech qachon bo'lmagan. Insoniyat tarixi yengil-yelpi barcha qatlamlar tomonidan bir ovozdan qo'llab-quvvatlanadigan va doimo faqat ijobiy o'zgarishlarni olib keladigan islohotlarni bilmaydi. Chunki islohotlar bu qandaydir kamchiliklarni bartaraf etish, iqtisodda shunday gap bor, disbalanslarni yo'q qilish, sog'lomlashtirish endi o'zini iborasini o'zi bilan birgalikda davolash yengil kechmaydi, zahmat chekish kerak. Bir balkim qandaydir balkim uncha o'zbekchada gap borku, achchiq toshni tishlab sog'lomlikka o'tish kerak. Shuning uchun albatta islohotlar bo'lar ekan, ularni turli bosqichlarida qiyinchiliklar paydo bo'lishi mumkin. Masalan, aytaylik doimo o'zgarishlar boshlang'ich davrda barcha tomonidan qo'llab-quvvatlanadi asosan. Hamma sezadiki, o'zgartirishlar davri keldi. Ularga ihtiyoj katta. Lekin shu keyingi bosqichlarda bu yerda chuqurroq, murakkabroq savollar ko'tariladi. Mana bu yerda dunyoqarashlar qarama-qarshiligi, manfaatlar qarama-qarshiligi o'z albatta ta'sirini ko'rsatishi mumkin. Biz shuni bilishimiz kerakki, bugun Prezident Shavkat Miromonovich Mirziyoyev komandasi, u kishining atrofida bo'lgan odamlar bir yakdillik bilan hozir olib borilayotgan siyosatni qo'llab-quvvatlamoqda, chunki bu bitta komanda. Agar u kishi shu komandani qandaydir a'zosi u yoki siyosatni u yoki bu jabhasi bilan norozi bo'ladigan bo'lsa, u komandada bo'lishni haqqi yo'q. Bu ham etika nuqtai nazaridan, ham insoniy sifatlar nuqtai nazaridan noto'g'ri bo'lar edi. Hukumatda bu borada aniq yondashuv bor va bu yondashuv qarorlarda, qonunlarda, strategiyada o'z ifodasini topgan. Lekin shu bilan birga biz shuni bugun tushunishimiz kerakki, balkim bugun O'zbekiston islohotlarning eng murakkab bosqichini boshladi. Mana bu yerda ilgarigi ko'p yillar mobaynida to'planib kelgan muammolarga tegishni o'zi oson kechmayapti va bu albatta bizni islohotlarni ishchillik bilan, sobitqadamlik bilan davom ettirishdan qaytarish kerak emas, chunki orqaga yo'l yo'q. Faqat ilgari agar O'zbekiston barqaror rivojlanishni ta'minlamoqchi bo'lsa, bugungi murakkab dunyoda, og'ir dunyoda raqobatbardosh davlatlar safiga kirmoqchi bo'lsa va xalq turmush darajasida tepaga ko'tarilmoqchi bo'lsa, bu mana shu og'ir bosqichdan o'ta bilishi kerak. Shu yil iyunida Toshkentdagi forumda siz demak eski tizimda ulg'aygan, o'sgan demakki amaldorlar iqtisod ustidan nazoratni qo'ldan berishni istamayotgani haqida bir bayonot berdingiz. Sal ochiqlay olasizmi shu bayonotni? Ya'ni bilasizmi, kim bu eski man tushundim siz odamlar? to'g'risida gapirayotganingizni. Bizda jurnalistlarni ichida bir qiziq odat bor-da, man masalan o'zbekcha gapiraman, uni keyin ko'p jurnalistlar chala chulpa ruschaga ag'darishadi. U ruschadan qaytarib o'zbekchaga chala chulpa ag'dariladi, qandaydir bahslar bo'ladi. Man tavsiya qilardim mana shunaqa vaziyatlarda so'zni originalga borish. Masalan, man o'sha yerda siz aytayotgan konferensiyada gapirayotganimda eslatmoqchiman, zamonaviylashtirish, modernizatsiya haqida gapirayotganimda zamonaviylashishni asosiy muammolari haqida gapirganman va bu borada yo'nalishlardan biri zamonaviy davlatlardan belgilardan biri iqtisodiyotda davlatni bevosita aralashuvini kamaytirish kerakligi va bu bora bu masala butun dunyoda umuman olganda eng og'ir kechadigan jarayon sifatida ko'rsatgan edim. Buni ayrim jurnalistlar mana O'zbekistonda hukumatda shu iqtisodiyotga aralashishga qarshi bo'lgan odamlar bor ekan deb talqin qilishdi. Balkim ular bordir, lekin man o'zimni hozir aytmoqchi bo'lgan gapim gapi o'sha konferensiyada man aytdimki, butun dunyoda islohotlar davomida bu bor. Albatta, bu degan gap O'zbekistonda ham bir qandaydir buni inersiyasi bor. Har doim bu ilgarigi o'ta markazlashtirilgan
aytamiz ki bu komand qumondonlik iqtisodiyotini qoldiqlarimizda ham bor. Man sizlarni hozir kimgadir barmog'imni ko'rsatib mana bunda bunda deya olmayman. Manda ham bor bu narsa. Hamma shu eski tizimdan chiqqan odamlarda shu eski usullarni foydalanishga qaraganda bir intilish bo'lishi mumkin. Biz hammamiz shundan voz kechishimiz kerak, chunki biz tushunishimiz kerakki, bozor iqtisodiyotining o'zining qonunlari bor va uni eski tizimni usullar bilan aralashtirib bo'lmaydi. Bu faqatgina yomonlikka olib keladi. Endi mana kuni kecha parlament saylovlariga start berildi. Bu safargi saylovlar, bu yilgi saylovlar, demak, aytilishicha yangi O'zbekiston, yangi saylovlar degan shior ostida o'tadi. Unda demak, O'zbekistonda mavjud o'sha avval 4 ta edi, hozir 5 ta siyosiy partiyalar qatnashadi xolos. Shu ma'noda nimasi yangi bu saylovlar deb ayta olasiz? Avvalambor 5 ta partiyada qatnashayotgani bunda hech qandaydir g'ayritabiiy, g'ayriqonuniy narsa yo'q. Bu O'zbekistonning bugungi qonunchilariga to'lamos. Tushunarliki, qonun saylovlarni o'tkazish ham takomillashtirib borish kerak. Bu haqida ko'p gapirishimiz mumkin. Partiyalar o'zini elektorati, ya'ni nima uchun unga ovoz berish kerak? Bashartli ko'proq ovozga ega bo'lganda hukumatda qanday yangi siyosat olib boradi, nima yangiliklar olib keladigan bo'ladi, ya'ni bu yerda siyosiy kontent paydo bo'ladi. Mana bu yangilik. Ayni paytda, uzr gapingiz bilan, ayni paytda siz aytgan, demak, siyosiy partiyalarning hammasi, siyosiy partiyalarning birontasi hukumatga, amaldagi hukumatga muxolifatda emas. Shu ma'noda, ya'ni O'zbekiston hukumati, O'zbekistonning yangi rahbariyati amaldagi mavjud parlamentarizmni, demak, yangilashga yoki o'zgartirishga, jumladan siyosiy muxolifatga yo'l berishga hali tayyor emas desak to'g'ri bo'ladimi? Yo'q, u noto'g'ri bo'ladi. Birinchidan, bilasizmi, bu hozir falsafiy gaplarga o'tib ketmaylik. Muxolifatmi, muxolifat emasmi? Partiyalarning siyosiy programmasi paydo bo'lyapti. Partiyalar, agar men bugun hukumatda bo'lsam, nimani o'zgacha qilar edim degan savolga javob berishga harakat qilyapti. Shu jumladan hukumatni tanqid qilishmoqda bu narsalar. Bu yaxshi.